Odamlar, sizlarni 2026-yil 1-avgustdan boshlab Boringlar oldiga. Ke gap yo'q. Amakisi Qo'qonda nima bo'lyapti? Bir gapirib yuboring o'zingiz. Mana biletni ham berib ketdi. Mana Qo'qon shaharida mana chavandozlar chiqishibdi, ashu chempionlar chiqishibdi, mana ikkita malikasi bilan ekan mana. Mana qachondir nimalardir bo'lar ekan, ertagami, ertadan keyin mana shu polvonlarimiz mana, shu qo'chqorlarimiz o'zimizning. Qo'chqor toylar mana, ko'raverasizlar. Mo'ljallar Unda ichida, shoh ekan. ichida shu podshosi ham bor ekan mana. Ag'ajicha quritilgan ekan. Poshshoni quritilgani. Mana chavandozlar. Qachon ekan bayrami? Mana 14.